Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana shu darvozalarimiz aksiya narxida qilib yubordik. Shu darvozalarimiz, hop, listlari 1.8 da bo'lgan, profillari 1.7 da bo'lgan, hop, yondorlari ikkilikda bo'lgan. Shu darvozalarimizni narxini 1 350 000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка, установка si bepul qilib yubordik. Bu darvozamiz ham xuddi materiallar shu qalinlikda bo'lgan. Bu ham ikki qavatli lazerli darvozamiz. Bu darvozamizni 1 100 000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка, установка si bepul ichida. Hop, bu yerda качеля larimiz ham bor, ko'rishinglar mumkin. Качеля larimiz 4 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка lar bor. Доставка lari bepul. Bu yerda orqalarida mana Samarqand fasl darvozamiz, ko'rishinglar mumkin. Шумка variantda bo'lgan, o'ta ovoz ham yo'q. Bu darvozamizni ham 1 350 000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка, установка lar ichida qilib yubordik. Bu yerda mana haytek darvozamiz ham bor. Bu ham ikki qavatli скромный variantda chiqqan, шумка holatda, mana шумка holatda ko'rishinglar mumkin. Jigarlar, sizlar uchun aksiya narxida qilib yubordik. Bu darvozamiz ham O'zbekiston bo'ylab 1 350 000 so'mdan olib borib o'rnatib berish ichida. Bu darvozamizni 550 000 so'mdan qilib yubordik aksiya narxida. Listlarimiz 1.3, profillarimiz 1.4 da bo'lgan. Ko'rishinglar mumkin. 1 500 000 so'mdan qilib yubordik. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка si bepul. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.